Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, xabaringiz bor. Hozirda kadastr agentligining hududiy boshqarmalari tomonidan hududlarda yer va kadastr nazorati tadbirlari kuchaytirilgan tarzda olib borilyapti hamda uning natijalari ommaviy axborot vositalarida keng yoritilyapti. Kadastr agentligining axborot xizmati tomonidan yangi loyiha yo'lga qo'yildi va unda biz sizlarga hududlarda amalga oshirilayotgan nazorat tadbirlarini aniq misollar bilan yoritib beramiz hamda oqibatlari haqida ma'lumot berib boramiz. Demak, boshladik. Dastlab Andijon viloyatidan boshlaymiz. Kadastr agentligining Andijon viloyati hududiy boshqarmasi tomonidan joriy yilning o'tgan davri mobaynida 1365 ta holatda 160 gektarga yaqin yer maydonlari fuqarolar tomonidan noqonuniy egallab olingani aniqlangan va tushuntirish, targ'ibot ishlari natijasida 890 ta holatda fuqarolar yer maydonlarini ixtiyoriy ravishda qaytarishgan va o'zlari qurgan imoratlarni bartaraf etishgan. Shuningdek, 204 ta holat yuzasidan esa sud va prokuratura organlariga taqdimnomalar kiritilgan. Endi esa aniq misollarga o'tamiz. Jumladan Izboskan tumanida olib borilgan yer nazorati tadbiri chog'ida Cho'ngbog'ish massividagi sug'oriladigan Izboskan oltin boshog'i paxta-g'allachilik fermer xo'jaligiga qarashli bo'lgan yer maydonidan fermer xo'jaligi rahbari tomonidan 6 sotig yer maydoni noqonuniy o'zlashtirilib, uning 100 kvadrat metr maydoniga noqonuniy bino qurilib olinganligi ma'lum bo'ldi. Aniqlangan qonun buzilish holati huquqbuzar tomonidan ixtiyoriy bartaraf etildi. Shuningdek, Oltinko'l tumanida olib borilgan yer nazorati tadbirlarida Suv Yulduz mahalla hududidagi 2000 kvadrat metr yer maydoniga fuqaro tomonidan hech qanday ruxsatsiz chegara devori olinib, o'zboshimchalik bilan qurilish ishlari amalga oshirilganligi aniqlandi. Yana bir holat. Andijon tumani Andijon Agropilla mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli tut plantatsiyasining 2000 kvadrat metr yer maydonida fuqaro tomonidan o'zboshimchalik bilan devor bilan o'rab olingan yer maydoni aniqlandi. Aniqlangan holat yuzasidan agentlikning tuman bo'limi tomonidan belgilangan tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, o'zboshimchalik bilan qurilgan holat fuqaroni o'z hisobidan ixtiyoriy ravishda bartaraf etildi. Endi esa Toshkent viloyatida amalga oshirilayotgan yer va kadastr nazorati tadbirlari bilan tanishamiz. Raqamlarga qaraydigan bo'lsak, o'tgan 4 oy davomida Toshkent viloyatida 1260 ta holatda 68.3 gektar yer maydoni o'zboshimchalik bilan egallab olingani aniqlangan. Ko'rilgan choralar va tushuntirish ishlari natijasida fuqarolar tomonidan ixtiyoriy ravishda 454 ta holat bartaraf etilgan. Shuningdek, 465 ta holat yuzasidan esa sudlarga da'vo arizalari kiritilgan hamda 53 ta holat yuzasidan prokuratura organlariga ma'lumotlar taqdim etilgan. Endi esa aniq misollar bilan ko'rib chiqamiz. Toshkent tumani Ko'ksaroy mahalla fuqarolar yig'ini hududi qishloq xo'jaligi xaritasining 3731 konturida joylashgan yer maydonlarining jami 20 sotiq qismi bir guruh fuqarolar tomonidan o'zboshimchalik bilan egallab noqonuniy qurilmalar qurilganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan kadastr agentligi Toshkent tumani bo'limi tomonidan to'plangan ma'lumotlar belgilangan tartibda prokuratura organlariga taqdim etildi. Shuningdek, ushbu manzilda noma'lum fuqarolar tomonidan 6 va 12 sotiqdan yer maydonlari egallab olingani ham ma'lum bo'ldi. Ushbu qonunbuzarlarning shaxsiga aniqlik kiritish imkoni bo'lmaganligi sababli holat shu joyning o'zida bartaraf etildi. Aziz yurtdoshlar, yer uchastkalarini o'zboshimchalik bilan egallab olish hamda ularga noqonuniy qurilmalarni amalga oshirganlik uchun ma'muriy hamda jinoiy javobgarlik belgilangan. Bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.